Birincisi, ikkita katet berilgen gipotenuzani toping. Bunday masalalarda biz Pifagor teoremasidan foydalanamiz. A kvadrat qo'shib B kvadrat teng C kvadrat. Bu yerdan tenglikdan biz C'ni topamiz, ya'ni gipotenuzani topamiz. Va navbatdagi masala. Bir katet va gipotenuza berilgan. İkinci katetni qanday topamiz? Bu yerda ham yana Pifagor teoremasidan foydalanamiz. Umuman to'g'ri burchakli uch burchakda agar ikkita tomoni berilgan bo'lsa, u holda Pifagor teoremasi yordamida uning uchinchi tomonini topishimiz mumkin. Mana navbatdagi masala. A kateti berilgan, C gipotenuza berilgan. B katetini toping. Mana so'roq belgisi qo'yilgan B katetini to'g'risiga. Yana Pifagor teoremasi yordamida biz B katetini topishimiz mumkin. Bu yerda masalalarni to'la yechmaymiz, faqat rejalarini keltirib o'tamiz. Xo'p, endi to'g'ri burchakli uch burchakning bitta burchagi berilgan bo'lsa, u holda ikkinchi burchagini 90 gradus minus beta formuladan foydalanib topishimiz mumkin. Mana bitta o'tkir burchagi berilgan beta burchagi, ikkinchi o'tkir burchagini x ni 90 gradus minus beta formula yordamida topamiz. Navbatdagi masala, mana to'g'ri burchakli uch burchagini bir o'tkir burchagi va bir tomoniga ko'ra yechamiz. Qanday qilib qolgan tomonlari topiladi? Mana chizmada to'g'ri burchakli uch burchak tasvirlangan. Bir o'tkir burchagi 30 gradusga teng, uni qarshisidagi tomon qarshi katet 8 ga teng. İkinci katetni va gipotenuzani toping. Bu yerda biz mana yon katetni topishimiz uchun, mana bu burchagi uchun B katet yon katet bo'lyapti. Bu qarshi katet. Bu uchalasini bog'lashimiz kerak. Bunda biz tangensdan foydalanamiz yoki kotangensdan foydalanishimiz mumkin. Mana birinchisida kotangens yordamida mana bu tenglikni yozishimiz mumkin. Ya'ni B taqsim 8, kotangens 30 gradus. Yoki tangensdan foydalanishimiz mumkin. 8 taqsim B teng tangens 30 gradus. Xo'p, S'ni qanday topamiz? S'ni biz mana burchak, qarshi katet, gipotenuza. Demak, sinus yordamida topishimiz mumkin. 8 taqsim t teng sinus 30 gradus. Bundan biz gipotenuzani s'ni topa olamiz. Navbatdagi masala burchak va yon katet. Mana burchak berilgan, o'tkir burchak. To'g'ri burchakli uch burchagining o'tkir burchagi berilgan va bu burchakka yon katet berilgan. Yondashgan katet berilgan. Bu burchak qarshisidagi katetni va gipotenuzani topamiz. Va buning uchun mana A'ni topish uchun biz tangensdan foydalanamiz. A taqsim 8 teng tangens 30 gradus. Gipotenuzani topish uchun burchak, yon katet, gipotenuza, kosinusdan foydalanamiz. 8 taqsim S, kosinus 30 gradus. Bunday masalalarda yechish yo'llari juda ham ko'p. Biz bulardan faqat ayrimlarini keltiryapmiz, xolos. Navbatdagi masala. Burchak va gipotenuza. Burchak va gipotenuza berilgan, katetlarini toping. Masalan, A katetini qanday qilib topamiz? Buning uchun mana burchak, yon katet, gipotenuza. Bular burchak kosinusida ishtirok etardi. Shuning uchun biz A taqsim 8 teng kosinus 30 gradus tenglikdan foydalanamiz. B katetini esa burchak sinusidan foydalanib topamiz. B taqsim 8 teng sinus 30 gradus. Va navbatdagi masalalar. Endi balandlik va uning gipotenuzada ajratgan kesmalari haqidagi masalalarni ko'rib chiqamiz. Mana bu yerda x va y'lar gipotenuzaning bo'laklari, uni balandlik gipotenuziga tushyapti va gipotenuzani x va y'ga teng bo'lgan ikkita kesmaga ajratyapti. X kesma A katetning gipotenuzadagi proyeksiyasi deb yuritiladi. Y kesma B katetning gipotenuzadagi proyeksiyasi deb yuritiladi. Va birinchi masalada A va B katetlari berilgan, X, Y kesmalarini va H balandligini topish kerak. Bu yerda H balandlik gipotenuzaga tushirilgan balandlik. Va birinchisi dastlab biz gipotenuzani topishdan boshlaymiz. Gipotenuzani biz Pifagor teoremasidan topishimiz mumkin. İkkita katet berilgan,
gipotenuzdan topalamız. Gipotenuzu topilgandan keyin biz x katetini x kesimini topamız. Buning uchun biz a kvadrat teng x ko'paytiruvchi formuladan foydalanamiz. S yuqorida topilgan gipotenuza a katet berilgan, bu tenglikdan biz x ni topa olamiz. Undan keyin biz y kesimini topishimiz mumkin. Buning uchun biz mana bu formuladan foydalanamiz. B kvadrat teng y ko'paytiruv s. Va nihoyat x va y ni bilgan holda biz h balandligini topishimiz mumkin. Buning uchun h kvadrat teng x ko'paytiruv y formuladan foydalanamiz. Navbatdagi masala. X va y kesmalar berilgan. H, A, B, S larni toping. Bu yerda x va y. X A katetining gipotenuzadagi proyeksiyasi, y B katetining gipotenuzadagi proyeksiyasi. Xo'p, masalani yechamiz. Dastlab gipotenuzani topishimiz mumkin. Bu x qo'shib y ga teng. So'ng biz A katetini topa olamiz. A kvadrat teng x ko'paytiruv s. X berilgan, gipotenuzani topdik s-ni. Shu sababli bu tenglikdan a ni topa olamiz. Undan keyin biz b ni topa olamiz. Xuddi shunga o'xshash formula b kvadrat teng y ko'paytiruv s. Ya'ni y b ning o'zini proyeksiyasini gipotenuzaga ko'paytirilgani. Va nihoyat x va y ni bilgan holda biz h ni topishimiz mumkin. Buning uchun h kvadrat teng x ko'paytiruv y formuladan foydalanamiz. Navbatdagi masala. Endi x va h berilgan. X kesma va h balandlik berilgan. Qolgan kesmalarni topamiz. Buning uchun dastlab biz a katetni topa olamiz. Buning uchun mana chap tomondagi to'g'ri burchakli uchburchakni qaraymiz. Mana bu to'g'ri burchakli uchburchakni qaraymiz. Bu uchburchakda a tomon gipotenuza rolini o'ynayapti. X va h'lar esa katetlar rolini o'ynayapti. Shu sababli bu to'g'ri burchakli uchburchakka Pifagor teoremasini qo'llab biz a ni topishimiz mumkin. X kvadrat qo'shib h kvadrat teng a kvadrat. Bundan keyin biz s gipotenuzani mana bu tenglik yordamida topishimiz mumkin. A kvadrat teng x ko'paytiruv s. So'ng b ni topishimiz mumkin Pifagor teoremasidan. A kvadrat qo'shib b kvadrat teng s kvadrat. S ni yuqorida topdik. A ni ham yuqorida topdik va bu tenglikdan biz b ni topa olamiz. Shundan so'ng biz y kesmani topishimiz mumkin. Y ni topish uchun biz ikkita yo'l keltirishimiz mumkin. Mana h kvadrat teng x y. X berilgan. Y ni bu tenglikdan topishimiz mumkin. H ni yuqorida h berilgan. X berilgan, h berilgan. Bu tenglikdan biz y ni topa olamiz. Yoki y-ni biz s-x formula yordamida ham topishimiz mumkin. S-ni biz yuqorida topganmiz. Navbatdagi masala. Endi x va b berilgan. Qolgan kesmalarni qanday topamiz? Buning uchun biz tenglama tuzamiz. Tenglamani tuzish uchun biz s-ni quyidagi ko'rinishda yozamiz. S x qo'shib y-ga teng. X berilgan. X-ni o'rniga 8 yozamiz. Qo'shuv y. Bu yerda y ni topishni biz batafsilroq ko'rib chiqamiz. Xo'p, s-ni mana bu ko'rinishda ifodalaymiz. Buni b kvadratning mana bu ifodasiga olib borib qo'ysak, s-ni o'rniga 8 qo'shuv y ni olib kelib qo'ysak, unda quyidagi tenglama hosil bo'ladi. Qavslarni ochsak, y ga nisbatan kvadrat tenglama hosil bo'ladi. Bu kvadrat tenglamaning ildizlarini topamiz. Ular 2 va minus 10. Lekin y kesma bo'lganligi sababli uni uzunligi manfiy son bo'lolmaydi. Shu sababli minus 10 yechim bo'lolmaydi. Demak y 2 ga teng ekan. Y ni topdik. X berilgan. Y ni topdik. U holda biz h ni mana bu formula yordamida topishimiz mumkin. X ko'paytiruv y. Shundan so'ng biz s ni topishimiz mumkin. Gipotenuzani. X qo'shib y formula yordamida. Va nihoyat A katetini mana bu formula yordamida topamiz. Navbatdagi masala. To'g'ri burchakli uchburchakning bitta o'tkir burchagi berilgan va bitta mana bu kesmalardan birortasi berilgan. Mana bu kesmalardan birortasi berilgan. Masalan, aytaylik y
kesime verilgen bolsun. Kanday kılıp kalgan kesimelerini tapamız. Va bir de ötkür bürçek verilgen. Mana balandlık düşürdük. Huddu şu bürçekke teng bolgan. Mana bürçeğini belgileyimiz. Mana 30 gradus, bu ham 30 gradus. Ular bir-birge teng boladı. Endi mana o'ng tomondagi to'g'ri burchakli uch burchakni qaraymiz. Mana bu to'g'ri burchakli uch burchakni qaraymiz. Bu yerda y berilgan, bu burchak berilgan, bu uch burchakning tomonlarini topishimiz mumkin. Ya'ni b ni ham topishimiz mumkin, h ni ham topishimiz mumkin. Masalan b, b ni topish uchun burchak sinusidan foydalanib topishimiz mumkin. B ko'paytirib sinus 30 gradus teng y ga. Sinus 30 gradus 1 taqsim 2 ga teng. Bu yerdan b teng 2y, ya'ni 12 ekanini hosil qilamiz. Chunki y 6 ga teng. H ni ham shu yerdan topishimiz mumkin. Yoki bo'lmasam x ni topgandan keyin topishimiz mumkin. Masalan, gipotenuzani. Gipotenuzani mana bu formuladan foydalanamiz. Endi gipotenuzani topish uchun biz katta uchburchakni qaraymiz. Katta uchburchakni. Mana o'tkir burchak qarshi katet b bo'lyapti. S gipotenuza b topilgan, burchak berilgan. Bu holda biz mana bu tenglikdan s ni, ya'ni gipotenuzani topishimiz mumkin. Undan keyin biz x ni topishimiz mumkin. X ni topa olamiz mana bu tenglikdan. X qo'shib y s ga teng. S ni yuqorida topdik. Y berilgan, bu yerdan biz x ni topa olamiz. X va y ni bilgan holda h ni topishimiz mumkin mana bu yerdan. Chunki hashni yuqorida ham aytib o'tdik. Mana bu to'g'ri burchakli uch burchakdan ham topishimiz mumkin. Masalan, tangensidan foydalanib yoki mana bu formuladan ham topishimiz mumkin. Yana bir marta ta'kidlab aytamiz. Bu yerda yechish yo'llari juda ham ko'p. Shulardan birortasini bilishimiz yetarli. Va nihoyat gipotenuzani a kvadrat qo'shib b kvadrat teng c kvadrat. A katetni a kvadrat qo'shib b kvadrat teng c kvadrat formuladan foydalanamiz. Ya'ni Pifagor teoremasidan foydalanamiz. S ni yuqorida topdik. Gipotenuzani mana bu formuladan topdik. Gipotenuzani va b katetni ham yuqorida topdik. Mana bu formuladan topdik b katetni. Bu tenglikka qo'yib biz a katetni topa olamiz.